Nema je ovo zrapča, jo? Zrapče? Siz rostan kız bolamsiz. Rostan kız bolamsiz. Ye, kaçınge şomim ben, oğul bolasiz. Ovozam oğul bolamsiz. Oysa, de aken ye. Hamatani dozu yazadı, karab durun komentizge. Hamatani de aken. Şu, kız bolamsiz, dostlar bu. E, aken ye. Ya, men sizni ko'rmaganman, birinchi marta ko'ryapman sizni. Hozir. Kim edi u oldingizdagi? To'g'ri, yozishyaptimi? Yozishyaptimi aka? Yo'q, deyapti, o'g'il bola deyapti. Qiz bola. Ayaqa, qara. Qiz bola deyapti. Yo'q, ey, rostdan. Nima bo'ldi? Qani kamerangiz, telefoningizni shuni oldinga qaratib bitta ko'rsatinglar, mana figurangizni ko'rsatinglar, qiz bola bo'lsa bilamanmi? Qo'ysiz, chaqa. Qani buni tushunib turing, qani o'g'il bolasiz-ku. Nima, aka? Ya, ya. Qahortog'a Abdushi. Qani? Ya, o'g'il bolasiz, men tentak emasman. O'g'il bola. Ayağı. Nemege çıkken ben dediniz? YouTube'ke mi? Zırapça ya, zırapça ya. Nemeydi o zırapça? Zırapça mı? Hı. Patsak ki, tipi, patsan, kızlar toplap, odam kılama ne neyse. Kayırda o YouTube'da mı, Instagram'da mı? Nemeydi, kayırda kursat o. YouTube'da ya. Kurma gene gelmem, YouTube'da. YouTube'da. Anlaşarken bana köpçeli yazı yaptı, kursatı da yaptı. YouTube TV'de. Televizyordan çıkken misiniz siz? De. Koçin ye, siz de televizyonda. Siz de nemege televizyonu kapı çıkıyor siz de. Televizyonu yap, o mege kırıp tuğunda bile. Nema kıldınız televizyonu kapı çıkıp? Akas o kimliğimiz. Ya buldu, buldu. Televizyonu kapı çıkıp nema kıldınız siz? Просто айнака да у телевидение, короче, али пацанки кызлар топлайды, али нака дорга отурып койган. Дорчу кесми? Я ге мен маз ашнакалар и ок болача сыпатлар ашнакалар топлаган экен. Я улай эгер бир кыз бала деп ойламадым, улай эгер кыз бала экен бу биле. Энди шонды, мен хамма жазып, тогым жазды мен өзүм. Бизди бир братан билай, билай экен, таный экен. Жаны сау болсун. Kız bola o'xshamaydi, do'stlar. Siz realmi o'g'il bola aka zo'rmisiz deb ham bilan. Ovozdan tanimayapsan aka. Yo, ovoz ham o'g'il bola. Yo, qiz bolaning ovoz bilan bo'lmaydi. Yo. Siz qaysi viloyatdansiz? Qirg'iziston aka. Qirg'izistondanmisiz? Ha. Qirg'izistondan sizni chaqirib O'zbekistonning televideniyasiga chiqarishdimi? De. Ya. O'zbekiston milliy teleradio telekompaniyalariga meni murojaatim bir normalni ko'rsatuv, normalni narsa chiqaringlar. Mana televizorim bor, mana ko'rsataman. Antennasi bor. Oxirgi marta televideniyadan bironta ko'rsatuvni qachon ko'rganimni eslolmayman. Faqat YouTube'dan bir Google'dan yaxshi-yaxshi kinolar ko'rib turaman. Televideniya O'zbekiston teleradio kompaniyasi umuman bo'lmaydi, ko'rishga arzimaydi hech kim. 70 yoshga kirganlar ham televizor ko'rmayapti hozir. Chunki mana bu televizorga chiqqan qiz ekan, zirabcha, prabcha uni men bilmayman. Ko'ringlar, normalni bir ko'rsatuv qilinglar, bir mashhurlarni olib chiqinglar, bir yaxshi-yaxshi kinolar qo'yinglar, bir yaxshi-yaxshi narsalar qo'yinglar. Hech kim ko'rmayapti televideniya. Hech kim. Hamma TikTok, Instagram, bunaqa YouTube shuna narsalar ko'ryapti. Sizlarga murojaatim, bir normal narsa chiqaringlar. Bu qiz chiqib nima qildi u televizor? Siz nima qildingiz televizorga chiqib? Nima qildingiz? Aka ko'rsangiz bo'lasiz, aka ko'rsangiz biz sizga o'xshab batim o'ynab, sib uni qilmaganmiz, Xudoga shukr. Siz ham chiqsinmi? Qiziqsa siz ham chiqsinmi? Nima sizni nima deb yozsa chiqasiz? Siz nima desa chiqasiz? Zirabcha deb yozsa chiqadi. Zirabcha deb yozsam chiqadi? De.
Do'stman, yana bitta gapingizga hozirab yo'ldayapman. Siz meni taniysizmi? Siz meni taniysizmi? Ko'rgansizmi oldin? Chingizni yonida Batilda ko'rganman. Chingizni ko'rardim. Ko'rdingizmi? Men sizni ko'rmaganman. Znash televideniye Nikto, TikTok nomeri adin hozir. O'zingiz ehtiyot qiling. Yabronislam 2 2 mi? Ey, ma chiqib ketdi u. Yo'qat men bu bilan, yo'qat men bu bilan o'ynamayman. Ey, nima bo'ldi? Musurbon nangizki. Chortu. Tort chiqish kerak bu, nima bo'ldi? Nikito bachalar bilan o'ynamaymiz. Men Oqbola meni orqamdan gapiribdi. Oqbolani bu yerga chaqiringlar. Oqbolada daxlo odam o'tiribdi. Ha chaqiringlar Oqbolaga Sardor, Sardor deb chaqiringlar davay. Jo'rabek aka, aka nima gap? Tinchmisiz? Yaxshi yetib oldingmi? Sog'ligingiz zo'rmi? Sardor, nima gap? Uydilar zo'rmi? Bo'ladi. Nima bo'ldi kecha? Hammasi bitib, mehmonlarni jo'natib yubordingmi? Kutdim. Yaxshimi hammasi? Ha. Mana des. Qani Oqbolani chaqir, o'yna Oqbola bilan. Oqbola bilan o'yinimiz bor edi-da, kelmayapti. U gandon meni orqamdan gapiribdi-yu, uni endi sizga yomon jahlim chiqdi. Shuni siskaman hozir bor-ku. Tiriman bor-ku, rakim qo'yib siskaman agar yutib olsam. O'ldiraman. Zvondai bir, zvondai bir kishi maldar. Yo'qolay ketay mo'may nomiga sizga. Tor, sen uje ne moyuru. Osnon pas. 1600 odam bilan o'tiribsan, bor ketay. Sen uje ne moyuru bilan.